Ronaldo'dan zo'r o'ynaydi. Bu jahon chempioni bo'ldi. Yig'ishda qachongacha Krishtianuga muxlislik qilasan? Axir u jahon chempioni bo'la olmadi. Chempionlar ligasida ham o'ynamayapti. Marokashga ham bo'la olmadi-ku. Yana nimamush Ronaldo yulduz. Futbolni ermak uchun o'ynamagan Krishtianu, ko'plab yulduzlaring sindi lekin Ronaldo. Balki sen Messiga muxlisdan olmaysan, boshqasini uni qirol deya atab oldin to'pini sanarsan. Ammo qilgan harakating ketadi bil besamar. Ronaldo bo'lmaganda yulduz bo'larmish Benzema. G'iybatin qilib charchashmadi Portugal o'g'lonini, Messiga fanat deyishar Ronaldo'ning o'g'lini. Har daqiqa har soniyada to'xtamadi, yugurishdan kibrga bo'lmadi do'st, nochorlarga berdi yordam. Ronaldoni yomon deding, kulganing rost ustidan. Unda nega yaxshiliklarini chiqardingiz?